Uzbekistan ahalisi, Uzbekistan'daki katta muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev sizga biz murojaatnoma qilmoqchimiz. Biz Abxaziya davlatida ana shu koronavirus tufayli ancha ishsizlik holatiga tushib qoldik. Mana shuning uchun bizga bir yordam qilishingizni so'raymiz sizdan. Mana shu bizlarga bitta risk qo'yib beralsangiz, o'sha O'zbekiston davlatiga bizlar ham yetib borsak bola chaqamizni oldiga. Juda ham ishsizlik juda ham ko'payib ketdi. Hamma bolalar ishsiz ko'chada qoldik. O'zlarini ham o'zlarining kunini ko'rolmayapti bu davlat. Juda ham kichkina davlat, aholisi ham juda kam. O'shaning uchun juda ham bizga bir sizni yordamingizni kutib qolyapmiz. Rossiyaga kirgizmayapti. Rossiya territoriya. Balandroq gapiring. Biz unaqa deyarli yaxshi emas. Mana 3 oy bo'lyapti, 3 oydan beri ishlashga imkoniyat bor. Balandroq gapiring. Umuman vaziyatimiz yaxshi emas, qiyin. Bir amaliy yordam ko'rsatishlaringizni so'rab qolamiz. Hatto bizaga mana bu granitsadan bir auditoriya ochib berib, hatto chiqib ketishga mayli hozir charter reisga agar imkoniyat qo'yilmagan bo'lsa, imkoniyati yo'q bo'lsa, biz bu kichkina davlatdan bir kattaroq davlatga, ya'ni Rossiyaga chiqib bo'lsa ham ishlash imkoniyatini qilib bersa. Hozir biz posolstvolarga telefon qilsak, ko'tarmayapti, javob bermayapti. Amaliy yordam ko'rsatilmayapti. Hozir biz kimga aytamiz? Bizlar eshitgan odam yo'q. Shunga bir prezidentimiz tomonidan bir yordam qilsa, shu chiqib ketishimizga bir imkoniyat bo'lsa, shtobi biz ham baqa chiqib yo Rossiyaga chiqib bo'lsa ham kunimizni ko'rib ketalamiz. Lekin hozir bizaga именно O'zbekistonni, o'zbek xalqi uchun hozir granitsa yopiq turibdi. Boshqa millatlar chiqib ketdi уже, chiqib ketyapti. Mana 1-chi-yildan boshqa joydagi odamlar chiqib ketyapti. O'zbekiston aholisi уже, O'zbekistonni odamlari bu yerda просто qiynalib qolyapti. Imkoniyatimiz yo'q, cheklangan. Kichkinaga joyga tushib qolganmiz. Hozir qo'limiz hech joyga yetmaydi. Ishlashga imkoniyat yo'q, ish yo'q. Shunga bir amaliy yordam ko'rsatsangiz, hozir Moskvaga telefon qilyapti, pasovsta ko'tarmaydi, javob bermaydi. Bu Sochiga, bu nimasiga telefon qilsa, yo'q, biz yordam qila olmaymiz. Kimdir shu bizning haqimizda ozgina bir o'ylab, shunda shuncha o'zbek xalqi yuribdi, O'zbekistonni shular ham bir qandaydir paytda bizani misol O'zbekistonni fuqarosi biz shuning uchun bir amaliy yordam ko'rsatishlaringizni so'rab qolamiz. Risk qo'yib bersin, risk. Bu davlatga bizga bitta risk kerak. Bitta emas, bir nechta, lekin aholi juda ko'p. Bu yerda o'zi aslida yo'q aeroport. Biz Sochiga chiqishimizga to'g'ri keladi. Endi bizaga risk Abxaziyaga o'zi samolyot yo'q, bizaga Rossiya chegarasi agar bizni qabul qilsa, Rossiyaga o'tganimizdan keyin biz chiqib ketishimiz mumkin. O'sha Sochidan uchish bor, samolyot qo'yilishi, agar charter reys amalga oshirib bersa Sochidan uchib ketadi. Agar imkoniyatlar bo'lmasa, bizaga Rossiya chegarasini ochib bergan taqdirda biz charter reys orqali Moskvadan yo Peterburgdan uchib ketishimiz mumkin. Shuncha bizaga o'sha birinchi ochratda shu granitsa muammosini hal qilib bersangizda bir juda yaxshi ish bo'ladi. Hozir bizlar qo'limiz juda kalta bo'lib qolgan, bir imkoniyatlarimiz cheklanib qolgan. Shunga amaliy bir yordam ko'rsatishlaringizni so'rab qolamiz. Mana bu yerda shuncha xalq mana bugun hayot namoziga yig'ildi. Shu fursatdan biza bir murojaat qilyapmiz. Bu yerda hozir endi undan bir qismi odam yo'q, juda ko'pchilik odam bor. Bu yerda Afxaziyada pashto 5 mingga yaqin odam yuribdi. Yo'q, imkoniyati yo'q. Endi biza kichkinagina bir pasyolka odami yig'ilgan biza bu yerga. Hozir qayerga qarasak shunaqa muammo chiqib ketish, hech qanaqa bir imkoniyatlarimiz yo'q. Shunga bir amaliy yordam ko'rsatsangizlar, bir charter reys amalga oshirib bersangizlar yoki granitsani ochib bersangizlar. Kimdir shu masala bo'yicha bir yordam ko'rsatsa bir yaxshi bo'ladi. Hozir biz juda qiyin ahvolda qolganmiz. Nidolka biz boshqa millatlar ham bu yerga kelganlar hammasi hozir qiyin vaziyatda o'tiribdi. Shuncha bir amaliy yordam ko'rsatsangizlar, hurmatli prezidentimiz tomonidan bir charter reyslar qo'yib bersa, atya bitta ikkita bo'lsa ham ancha yengillashadi. O'tirishda odam granitsa to'da bo'lib ketadi ishsizlikdan qiynalib. To'da bo'lishni xohlamayapmiz. O'zbekistonga yuk bo'lib, mana da shuncha odaming yotdi, mana da shuncha odaming yotdi deyishni xohlamaymiz. Shunga qarata bir reysni ham qo'yib berishini xohlaymiz. Qanday Moskvaga borib bo'ladi? Mana da Abxaziyani, Rossiyani granitsasi yopiq holatda hozir. Hamma. Gapiringlar mana, ana shuncha qora ko'zlar ketamiz deb turibdi uyiga. Qiyin holatda qolyapti. Menda 3 yil, 4 yil, 5 yildan beri yurganlar bor. Endi hozir biza
o'zimizni shunday vaziyatda O'zbekistonga borib urush yoki qiyin vaziyatni bilib o'tiribmiz. Hozir O'zbekistonda ham yaxshi emas vaziyat. Biz o'zimizni O'zbekistonga borib tiqqa turga urmoqchimiz, urmoqchi emas biz. Prosta bizga granitsa ochib, hatto men bir Rossiya davlatiga chiqib ishlashga bir imkoniyat qilib bersin bo'ldi. Biz hech narsa talab qilayotganimiz yo'q. Hech bo'lmaganda, hech bo'lmaganda Rossiyani ochib berishi. Rossiyani ochib bersa, kunimizni ko'rib ketadi. Bida o'sha ishlashga ham imkoniyatimiz yo'q. O'sha ishlash uchun, o'sha yeb ichish uchun ham pul topishga variantimiz yo'qda. Shuning uchun bir amaliy yordam ko'rsatsa. Mana shunday qiyin holatda qolib ketyapti odamlar. Yordam qilingizlar, iltimos. Xatiya bir Rossiya chegarasini ochib bersin bizga. To'g'rimi? To'g'ri. Yordam qilingizlar. Rossiyaga chiqishga yordam qilingizlar, Xatiya abi. Mayli, O'zbekiston qanaqa? Nonga ham pul topa olmaydiganlar bor. Shunaqa qiyin holatda qolib ketdi. Aprel oylarida, maylarda ishladi. Oxirgi oylarda nonga ham pul topa olmaydiganlar, beishsizlar, ko'payib ketgan. Kelinglar, mana shuncha odamlar to'da bo'lyapti, mana. Bular yetta granitsada hamma odam to'da bo'ladi. Mana shunaqa qiyin holat qolib ketdi. Gapiringizlar, akalar gapiringizlar. Gapiraveringizlar, gapiraveringizlar. Non yemay qo'yganmiz, gapirilmayapmiz, qornimiz juda ham och holda qolib ketyapmiz. Gapiringizlar, akalar gapiringizlar. Bu turishda granitsada to'da bo'lib qolib ketamiz hammamiz. Gapiring. Hamma uyga ketish maqsadida mana. 4 oydan beri, 5 oydan beri ishsizlik odamlarni qiynayapti.